62.200 dollarga 58 kvadratli 2 xonali mana shu xonadonimiz sotuvga chiqdi. Bu joylarda 68-67 bo'yotdi. Egasi ham shunaqa narxdan kelganda savdolashib ancha tushirib qo'ydik. Bitta like bosing, hammasini ko'rsatamiz. Yonida maktab, bog'cha, korzinka joylashgan, detskiy plashatkalari ham zo'r, katta O'yzoq bozorining yonida mana shu binoning 8-qavatida. Ikkitadan liftlar bor, podyezdlari ham katta. Podyezddan kirish eshik kengina hol, hamma xonasi alohida, bir chetidan ko'rsatamiz. Katta kuxnya, hamma mebel texnikasi bor. Xolodilnik, kirmoshinlargacha kelib mazza qilib yashaydigan uy, do'q-kontorning katyollari ham qilingan. Bu yoqda kattagina sanuzel joylashgan, samishonli kengina hol. Bu yoqda esa bitta spannisi joylashgan. Kattaligini qarang. Bu yoqda ancha narx qimmat bo'lib qolgan. Zali ham kattagina. Bu yoqda ko'chaga qaragan, O'yzoqning katta yo'liga qaragan bitta terrasasi ham bor. Uyimizning narxi aytganimizdek 62.200 dollar. Ulgurib qoling, bunaqa narxlar bu yoqda yo'q. Ancha qimmat bo'lib ketgan. Podpiskani bosib bemalol qiling, bosing.